Dın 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 anneciğim. Dın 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 dın. Ha? Annesi olma. Annesi olma. A ko'ylak lozimingiz qani? Oyijon, Koreyada hamma uyda pijamada yurar ekan. Bu Koreya emas, bu O'zbekiston bu. E, serialchi kelinlarimdan jonga tegdi. Olma. Hovlilarni supurdim, завтрак tayyorladim, issiq choy damladim. Maza qilsang. Ha, молодец kelin, hozir boraman. A, turk kelinim nima qilyapti? Seyran git Seyran, yemek ye Seyran. Hadi ben şimdi gidiyorum Seyran. Yeter ya. Hay kelin, yana serialmi? Ha, jonga tegdi ya. A, oynalarni kim yuvadi? Yerlarni kim chopadi? Hay kelin, uylarni kim tozalaydi? Yeter ya. Oyuncağın mıyım ben senin? Sen kimsin de beni böyle bir duruma düşürebiliyorsun? Onu yap gelin, bunu yap gelin. Kimsin sen ya? Nesin sen? Ne sanıyorsun sen kendine? Akıllanacaksın bundan sonra. Haddini bileceksin. Sen bana saygısızlık yapamazsın bundan sonra. İstemiyorum. Bitti. Hay kelin. Bağırma bana. Özür dilerim anneciğim. Boshqa qaytarilmaydi. Kechiriyorum. Yana bir marta qaytarilsa, ushiriyorum. Lekin anti keliningiz oshxonaga kirib, mastava bilan osh qilaman oyijon deb serial ko'rib, o'zi ovqatlanib o'tiribdi. Yo'q. Bugun 6 kishilik qora ramyonni kalis qaynonam bilan tayyorlab yeb ko'ramiz. Endi bitta mo devoring olsin. Hay kelin, mastava qani? Bu quppa guruch-ku. Koreyada mastava shunaqa bo'ladi, oyijon. Voy dod, voy dod, voy dod. Bu kelinlar dastidan dod. Bu serialchi kelinlarimni dastidan dod. Yaqinda kenja o'g'limni uylantiraman. U kelinim o'zbek seriallarini ko'radi, xuddi o'zimga o'xshagan. Yor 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 yoniga ibo bilan kelibdi. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Kamsahamida. Çok teşekkürler. Hay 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 yo'la navo bilan.